bilamiz, bugungi kunda mahalla institutini rivojlantirish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Qolaversa, mahallalarda azaldan qadriyatlar va an'analar shakllangani va bag'ri kenglik tushunchalari, insoniy haqiqiy fazilatlar ayniqsa birinchi navbatda mahallalarda ravnaq topadi. Mana shu narsalarni chuqur anglagan holda mamlakatimiz rahbari tomonidan mahallalarda hokim yordamchilari bugungi kunda faoliyat olib borishmoqda. Biz bugun Sariosiyo tumaniga tashrif buyurdik. Bu tumanda 61 ta mahalla bo'lib, 61 ta hokim yordamchilari faoliyatlarini boshlab yuborishgan, hali ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, bir qancha ishlarni amalga oshirishga ulgurishgan. Bugun ko'rsatuvimizni kuzatib borsangiz, biz hokim yordamchilarining o'sha bir kunini sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz va aholi farovonligini, o'sha mana shu mahallalarda istiqomat qilayotgan insonlarning turmush sharoitlarini yaxshilash borasida olib borayotgan ishlar haqida sizlarni tanishtiramiz. Ayni vaqtda biz Sariosiyo tumanining Gulobod mahallasidamiz. Bu yerda 862 ta xonadon bo'lib, asosan qishloq xo'jaligi sohasining chorvachilik hamda dehqonchilik tarmoqlariga ixtisoslashgan. Xo'sh, hokim yordamchilari bu yerda qanday ishlarni amalga oshirishyapti? Dastlabki xatlov jarayonlari qanday bo'lib o'tdi va ularning ish tartiblari, kunlari qanday boshlanadi mahallalarda? Bugun biz mana shu mahallada hokim yordamchilarining faoliyati bilan tanishamiz. Hozir yonimda turibdilar Muslimbek Azizov. Mana shu mahallada olib borilgan xatlov ishlari, dastlabki faoliyatlari va bugunda qanday ishlarni rejalashtirib olganlar birgalikda jarayon sifatida sizlarga ko'rsatib beramiz va hozir ma'lumot ham beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz hokim yordamchilariga juda yaxshi imtiyozlar, juda yaxshi sharoitlar yaratib berildi hozirgidanda. Biz hozir birinchi ishimizni boshlashimiz davomida birinchi xatlovdan boshladik. Masalan, xonadonning ahvoli, moddiy ahvoli, nimaga ehtiyojman, nimaga ehtiyoji bor, nima bilan tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Mana shu mahallaga kelganingizda dastlabki faoliyat, aholi bilan muomalaga kirishish, ularning muammolarini o'rganish qanday kechdi? O'sha xatlov jarayonlarini menimcha mana shular ham e'tiborga olingan, to'g'rimi? Shu ishimni boshlaganimdan buyon mahalladagi 200 ta xonadon o'rganib chiqdim. Hamma xonadonda har xil tadbirkorlik mavjudda. Mana hozir bitta xonadonga kiramiz. Qishloq xo'jaligidagi hamma tarmoqlar mavjud. Gapirgan odamga ishonmaydi-yu, lekin kirib ko'rganimizda masalan o'zimiz ko'zimiz bilan guvoh bo'lishimiz mumkin. Yaqin atrofda oldin yashardik, mana shu hudud bir tashlandiq keraksiz joy edi. Birinchidan bizlar mana shu asalachilikdan boshlaganmiz. Mana bu yerda jam bo'lib birinchi boshlab bir 4 ta yashuk sotib olgan bo'lsa, 4 ta 8 ta oila shuni ko'paytirib mana 100 larga yetkazganmiz. 30 yildan beri mana shu bilan shug'ullanamiz. Qancha shogirdlar tayyorlaganmiz. Tepada mana asalarichilikni ko'rdik, pastda qishloq xo'jaligini o'sha asosan chorvachilik bilan baliqchilik dedilar. Muslim aka yuqorida. Lekin bu yerda biz limonlarni ham ko'ryapmiz mana. Bu yerda hovuz, hovuzda qanaqa baliqlar bor? Yaxshilab foydalanish uchun bu qarasam bu yerda bir pastlik joy boshqa sohalardan ko'ra baliqchilarga mos keldi mana shu soha. 15 yillar bo'lyapti. Shu yiliga 1 tona, 1.5 tona shunda baliq olib aholiga iste'molga beramiz. Qadrli teletomoshabinlar, hozir ko'rib o'zimiz ham hayron qolyapmiz. Mana xonadonni hovlida, pastida chorvachilik qo'ylar boqilar ekan. Ha, asosan ko'yib qiziqamiz. Xonaning ichida yana parandachilik bilan ham shug'ullanyaptilar-da bu kishi. Masalan, ko'rib juda ham odam ko'zi quvonadi. Bir kirib ko'rsak, yana endi o'zimiz guvohi bo'lamiz, qani. Limonlar ichiga o'zi issiq holatga issiq shundan foydalanib bir buchakki tovuqxona ham qildik bizlar. Tovuq ham shu issiq sharoitda yashab turib, kuniga hozir mana shu tuxum beryapti ular. Hozir asosan hosil yig'ishtirib olingan ekan, lekin shunday bo'lishiga qaramasdan mevalar bor. Mana hozir butalarda asosan limon yetishtiriladi bu yerda. Asosan limonga mo'ljallab qo'yganmiz, keyin tajriba sifatiga o'zimizda bo'ladimi yo'q deb mandarin bilan apelsin ekamiz. Haqiqatan mana 1-2 yildan beri haqiqatan yaxshi hosil beryapti. Hosil olsa bo'lar ekan shu navdan. Qancha bo'ldi bu ishxonani tashkil etganingizga? Tashkil etganimiz 6 yil bo'ldi. Yiliga 1 tonalar atrofida hosil beradi shular. Bu yerda mana o'zimiz ko'rib guvohi bo'ldik. Ish ko'p.
Kim bajaradi ularni? Oila a'zolaringiz band, bilaman, asosiy daromad ham mana shu xonadonning o'zida, ish bilan ta'minlanish ham shu xonadonda o'zida. Qo'shimcha mavsumiy ishchi yollaysizmi? Kunlik ishlarni men butun o'zim bajaraman. Ham limonariy, ham chorvachilik, tomorqa, ham baliqchilikka o'zim qarayman-da. Faqat yoz payti sal ish ko'paygandan keyin mavsumiy ishlar yollaydi. Bizlarga mana bu limonar tagini o'tdan tozalashga bir haydamizda o'zi tozalab chiqadi. Bundan foydalanamiz buni kuchidan. Keyin ikkinchidan bu o'zi tovda harorati 40 gradus bo'ladi. Ham tuxum beradi bu. Qish boshida bir 20 ta 30 ta qo'yib bergan, hozir bizlar iste'molga chiqarib turib bir 10 ta 15 talar qo'y qilgan shu yerga. Keyin bir yo'nalish bo'yicha shuni qiziqib qoldik, bu echkichilik ekan, echkichilik. Qo'ydan ko'ra tez rivojlanib ketar ekan da, mana yilga 2 marta tug'ar ekan. Hozir 2 ta bolasini boqyapti, ya'ni 2 litr sut olamiz bizlar. Mana biz o'zimiz ko'rib guvohi bo'ldik Rajab akaning tadbirkorliklarini. Biz endi shuni mahallada targ'ibot qilmoqchimiz. Shu mahallada baliqchilik, chorvachilik, mana asalarchilikni ko'paytirmoqchimiz. Shunda bizga Rajab aka yordam beraman dedilar. Xalq kim baliqchilik bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, o'zlari kelib yordam berib, o'zimni ko'rsatib, nima qilaman dedilar. Sarosiyo tumani Yoqutli bog' mahallasida turibmiz. Bu yerda mahalladagi xonadonlarda o'sha hokim yordamchilari o'rganish ishlarini olib bormoqda. Biz ham o'sha jarayonlarda ishtirok etib, xonadonlarga kirib, ajoyib bir bog'dorchilik bilan shug'ullanayotgan xonadonga kirib qoldik. Azamat akaning xonadonlari mana bu yerda ko'rib turganingizdek, Washington palmasi yetishtirilar ekan. Undan tashqari archalarni ham ko'rishimiz mumkin. Bu xonadonda ham issiqxona tashkil etilgan, u yerda ham limon parvarishlanadi. Aytingchi, mana shu ko'chatlarni, ya'ni mana bu gullarni yetishtirib bozorga olib chiqishingizda va mana shu bog'dorchilikni kengaytirishingizda sizga hokim yordamchilarining foydasi qay darajada sezilarli bo'lyapti? Ular qanday o'rganish ishlarini olib boryapti? Hokim yordamchilari kelib o'rganishdi, holatda kredit berishni taklif qilishdi. O'zimiz ham yangi tuplitsa qilmoqchi yoki limon yetishtirmoqchi bo'lganlarga qo'ldan kelgancha maslahatlarimizni, yordamlarimizni berib turibmiz. Bu manzarali archa ko'chatlarimizni mana tayyor qilganmiz. Mana qayerda yaxshi binolar qurilayotgan bo'lsa yoki bo'lmasa bir qurilish inshootlarini oldiga manzarali ko'chat sifatida ekish mumkin. Ekish joylarini, takliflarini mahalla hokim yordamchilari berishsa, biz buni o'sha joylarga olib borib, ekib, obodonlashtirishimiz mumkin. Ishlaringizga omad. Hokim yordamchilari dastlabki faoliyatlarni xatlovlardan boshlashdi. Bu nima degani? Mana shu aholi xonadonlarga birma-bir kirib, ularning bandligi, ishsiz yoki ishli ekanliklari yoki bo'lmasa o'sha tadbirkorlikka qiziqishlari va boshqa jihatlari ham o'rganilyapti va bu jarayon davom etmoqda. Ayni vaqtda Yoqutli bog' mahallasida biz hokim yordamchisining xonadonlardagi o'rganishlarini kuzatib boryapmiz. Yuqoridagi xonadonda ham ko'rdik ko'chatchilik bo'yicha. Mana hozir ana shu xatlov jarayonlari bo'lib o'tmoqda. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Qolgan muammolarda telefon raqamlarimni berdim sizga. Muammolaringiz bo'lsa, biror takliflaringiz bo'lsa, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Yana kelib uchrashamiz. Qarimani xatlov jarayonlarini amalga oshiryapsiz. Bu xatlov jarayonlarini o'z yakuniga yetkizganingizdan so'ng keyingi bosqichda qanday ishlar amalga oshiriladi? Endi xatlov biz Yoqutlibo mahallasida 635 ta xonadon bo'lsa, 1012 ta oila 3736 ta xonadon aholi yashaydi. Xatlov jarayonlarini tugatganimizdan keyin ikkinchi etap, ya'ni o'sha o'rganilgan muammolar, kimdir kredit olmoqchi, kimdir kooperatsiya asosida ishlamoqchi, kimdir subsidiya asosida ishlamoqchi, o'sha o'rganilgan muammolarni bartaraf etish uchun yana xonadonlarga tashrif buyurib, ularning muammolarini o'z vaqtida va samarali yechimini topib, xonadon egalariga tushunchalarimiz berib boramiz yana. Mahalladagi yoshlar
ga oid masalalar qanday ko'rib chiqyapti? Ularning bandlik darajasi qanday ekan? Bugungi kunga qadar o'rganishlaringiz natijasida nima deya olasiz? Mahallamizda yoshlar, mana misol uchun kimdir kasbga o'qimoqchi bo'ladi, kimdir yana kelajakda yaxshi bir usta yoki tadbirkor bo'lishni xohlamoqchi bo'lgan yoshlarimizga biz asosan yoshlarimizni mehnat birjasi orqali ularni kasbga yo'naltiramiz. Ilgari odamlar muammolarni o'rganishda biroz qiyinchiliklarga duch kelingan bo'lsa, bugun hokim yordamchilari ana shu muammolarni bartaraf etishda o'zlarining munosib hissasini qo'shmoqda. Biz hozir turgan bu mahalla Sariosiyo tumani Sharqum shaharchasidagi Firuz mahallasi hisoblanar ekan va juda ham faol tadbirkorligi yaxshi rivojlangan mahallalardan biri. Bu mahallaga eng muhimi ayol kishi rahbar ekan, Shahlo opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hokim yordamchilari bugungi kunda sizlarga bir yaxshi hamkor bo'ldi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz, shunday emasmi? To'g'ri. Hokim yordamchisi har bir mahallaga ajratildi. Biz hamkorlikda mana xonadon-xonadon yurib, hatto o'rganganimizda mana hozir Sanyuf Habilon uyiga bir kirsak, u kishini chorvachilik, gulchilik. Yo'da xatlov bo'lgan, hozir yana o'rganish ishlari ketyapti, to'g'rimi? Shunday. Assalomu alaykum. Sharqum shahar Firuz mahallasida hokim yordamchi lavozimiga tayinlanganman. Hozirgi kunda biz turgan joy Salim Habillokan xonadonlari bo'ladi. Firuz mahallasi Shiroq ko'chasi 21 xonadon. Biz Habilloka bilan oldin kelganimizda ham mana mahalla raisi, mana Habillokani ayollari, kelinlari bilan kelib bu yerda o'rganib ketganmiz. Ular guldi mana shu qimmat turini hozir ko'paytirish ustida ishlayaptilar. Guldi ko'paytirish uchun biz opaga taklif beryapmiz. Bo'sh turgan joylarda yengil konstruksiyali issiqxona. Yana o'zlarining takliflari bor chet davlatdan, ya'ni Rossiya davlatidan boshqa qimmatbaho gul urug'larini olib kelish uchun menga takliflarni beryapti. Xudo xolasa bu takliflarni olib urug'ni olib kelish berishga ham yordam qilamiz. Gulchilikdan tashqari bu xonadon mana ko'rib turganingizdek bedanachilik, parrandachilik, undan tashqari chorva bilan ham shug'ullanadilar. Demak, bu aholi xonadonida mana shu chorvachilikni, gulchilikni, parrandachilikni rivojlantirish uchun sharoit kerak, to'g'rimi? Albatta. Hozir sharoitda mana hozir tovuqlarimiz, mana bu tovuqlarimiz qimmat navli tovuqlar hisoblanadi. Mana ko'rib turganingizdek bular uchun alohida sharoit qilish uchun Habillokaga bilan gaplashganimizda ham buni aytdik. Asosan mablag', ya'ni tadbirkorga mablag' kerak. To'g'ri yo'naltirish kerak. O'sha to'g'ri yo'naltirishimiz uchun Habillokaga biz albatta mablag' ajratgan holda ko'maklashamizda bu sohalarni kengaytiramiz. Bu yerda Habilloka o'zida mo'jazgina qo'yxona tashkil qilganlar. Endi bizning maqsadimiz shu, fuqarolarga birinchi o'rinda sharoit yaratib bergan holda tadbirkorligini kengaytirish. Ularni o'zini o'zi band qilish, bu tadbirkorliklarni yanada rivojlantirishga kelishib oldik. Tez orada imtiyozli kredit ajratgan holda zamonaviy binoni ham qayta qildirib, mana bu chorvachilik uchun ham sharoitlarni yaxshilab berishga harakat qilamiz. Yuqorida aytishayotgan edi, 30 boshga yaqin qo'y bor deyilayotgan edi, lekin hozir mana ko'rib turibmiz, 30 boshdan ortiqroq qo'y bor ekan. Marhamat, keling, keyingi xonadonga o'tamiz. Keyingi xonadonimiz bu mo'jazgina quyon xona tashkil qilgan. Quyon go'shtining bitta xususiyati bor. Gripp kasalligida nihoyatda bir samarali. Bu xonadon ham xatlovga olingan, to'g'rimi? Bu xonadon ham xatlovga olingan. Mana Anna opaning xonadonidamiz hozir. Anna opa quyonchilik bilan shug'ullanar ekan. Qancha quyoningiz bor, Anna opa? Hozir 12 ta, oldin 20 ta edi. Qishga sal kamaytirdik. Yozga, bahorga ko'paytiramiz. Biz bu xonadonni ham o'tgan marta xatlov qildik, xatlov jarayonida. Mana ko'rib turibsiz bu quyonlarni. Bu quyonchilikni rivojlantirish yerga sharoit qilib berishdi. Biz kelishib oldik. Ya'ni Anna opani o'zlari, turmush o'rtoqlari va farzandlari bilan bu quyonchilikni qilishadi. Faqat bularga sharoit kerak bo'lyapti. Sharoit mana ko'rganingizda oddigina o'zlari qo'ldan konstruksiya bilan qilishgan. Biz endi buni zamonaviy tipda ustini yopgan holda bu yerda alohida xonalar qilamiz va quyon navlarini yaxshi go'shtli, ya'ni beradigan navlarini olib kelib Anopaga topshiramiz. Hozirgi kunda Firuz mahallamizda 516 ta xonadon, 583 ta oila, 2556 ta aholi yashaydi. 2556 ta aholining ichida 25 tasi ya'ni ehtiyojmand oilalar.
Şu oilalardan bittasi Mahkam ve Zuhran xonadoni. Boquvchisini yo'qotgan, xonadonda xatlov o'tkazib, sharoitini o'rganganimizda shunga guvoh bo'ldik. Bu xonadon haqiqatan ham o'zini tadbirkorlik qilish istagi bor, lekin o'sha qiladigan uskunalari yo'qligi sababli uyda o'zi tadbirkorlik qila olmay, ko'chada boshqa kafelarda borib ishlab kelib yuribdi. Shunga ko'ra biz bu xonadonga hozir o'zi mini pech olib keldik, ya'ni o'sha somsa, pirojkalarni pishiradigan duxovka. Tilmagan sovg'a bo'lar ekanda demak bularga. Shunday bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xatlov o'tkazib ketishgan edimi? Ha. Qancha bo'ldi? 1-2 kun bo'ldi. Kelishgan edi. Ha, siz rostsa pazanda deb maqtayaptilar? Ha, bo'ladi. Pazandachilik bilan shug'ullanish uchun mana sizga sharoit yaratib berishyapti. O'zingizda istak, xohish bormi shunga yarasha? Ha, somsa, tort pishiriqlab pishirib turaman. Kafelarda chiqarib turaman. Qorda aytganimdek, Firuz mahallasida 516 ta xonadon hali to'liq xatlovdan o'tkazilgani yo'q. Hozirgi kungacha 60% xonadon xatlovdan o'tkazildi. Xatlovdan o'tkazilgan xonadonlar ichida mana ijtimoiy muhofazaga muhtoj oilalar va tadbirkorlik qilish istagi bor oilalarga ham mana ko'mak berib, ularni tadbirkorlikka jalb qilishga harakat qilyapmiz. Xatlov jarayonlarimiz yakuniga yetganda va jarayonda joyida hal bo'ladigan xatlovlarni xuddi shu yo'sinda joylarda hal etishga harakat qilamiz. Vaqt talab qiladiganlar esa alohida nazoratga olinadi. Xatlovlar yakunlanganidan keyin ikkinchi o'rindagi, ikkinchi bosqichdagi ishlarga kirishiladi, to'g'rimi? Xuddi shunday bo'ladi. Mana bugun hokim yordamchilari faoliyatlarini kuzatib biz amin bo'ldik. Ularning yelkalarida nihoyatda mas'uliyatli vazifa bor ekanligini va dastlabki faoliyatlari juda bir katta ko'tarinki ruhda boshlanganligini. Gapingiz juda to'g'ri. Muhtaram prezidentimiz o'zlarining farmon va qarorlari bilan demak o'sha iqtisodiy blokdan rahbar xodimlarni har bir mahallaga prezident vakili sifatida hokim yordamchisi lavozimiga ya'ni tanlov asosida tayinladilar. Bu juda katta vazifa hisoblanadi bizlar uchun. Prezidentimizning birinchi bizdan bo'ladigan talablari ham har bir xonadonni xonadonbo'y o'rganish va islohotlarini har bir xonadonda, har bir aholiga ularni birinchi o'rinda tadbirkorlikka o'rgatishimiz va ularni bandligini ta'minlash, shu bilan birga mahalladagi yoshlarni biz ish bilan ta'minlashimiz kerak. Bu borada prezidentimiz mahallada yoshlar bo'yicha ham vakil qo'yib berdilar. Demak, biz hozir hamkorlikda o'sha mahalladagi mahalla raislari, boshqa bo'g'indagi mutasaddi insonlar bilan hamkorlikda ishlab, xonadonlarning muammolarini o'rganyapmiz. Muammosi bo'lmagan xonadonlarni albatta tadbirkorlikka, ish bilan ta'minlashga, jalb qilishga o'zimizning hissamizni qo'shishga harakat qilyapmiz. Prezidentimiz aytganlaridek, tadbirkor boy bo'lsa, aholi boy bo'ladi. Biz har bir xonadonni o'ziga yarasha tadbirkorligini rivojlantiramiz. Har bir xonadonda ishsiz yoshlar bo'ladimi, ishga layoqatli insonlar bo'ladimi, ularni ish bilan ta'minlashga ko'maklashamiz va qo'limizdan kelganicha barcha sa'y-harakatlarni qilib yordamlashamiz ularga. Bu va mas'uliyatli vazifani o'z vaqtida bajarish uchun barcha imkoniyatlarimizni, potensialimizni ishga solgan holda o'z vazifamizni a'lo darajada bajaramiz degan umiddaman.